Ez mám kjellu bene. Tavet! Maçala. Blogger zaftagan. Gel yok. Oh. جهان که نمودی است بولاد که اول دیگه. آه بول دیگه آش میزیم که ما ایتی. Hata qilgan yaqinlashib turaman. Priyam chiroyli! Ketdi orqada! Ha! Enachka! Qosim oladi-yu. Tros. Priyam, hadi sileke. Oh. Beşişke. Двойной! Nima dedim? Oldi. Endi yetib oldingni, yetib oldingni. Priyob ketdi. Blogger Zohid TV.
Yaxshi. Ye. Lenta. Zohdagan suyomchiklari. Zohdagan men 1 tiyin pul chimasa ham suyom qilaverardi. 26 kishi ko'ryapti? Ha, ko'ryapti. Ana achki. Priyom, yaxshi. Ana. Ichmayotir, 80 metr. Qo'ychoq gapirmang. Priyom, udar, sol. To'laysizlar. Priyom, moshni priyom. Ketdi orqada. Bedro. Ha, balachilar nima bo'lyapti? Ha. Necha? Kelyoksiz, kelyoksiz. Abdulla.
viloyat idora. Nima deysiz bloga? Respublika chempionati bo'lyapti. Sizlar respublika chempionatasiz. Nima baqa o'tib oldingiz? Kimga bilet qilasiz? Ha. Ma, shudiyaga bilet. Ha, to'g'ri aytdingiz. 97 yutdimmi, 87 yutdimmi? Sami dilavni o'yin bo'lsa, boroshimiz qolmasa, zo'rishimiz qolar. Kim uchun? Zokir akam, olib qo'ying do'rani, gapiring. Qanday bo'lyapti studiyadan? Studiya yaxshimi? Adashtida 22-likda yig'ilgan. Ha. A buni qada bo'lmaydi o'zi. Eshiyapti, zo'r o'yin, zo'r o'ynamagan. Dedi ham o'ynamayapti. Ha, 23 kuni nima qilamiz Anjonga? Qanday bo'lding? Ular aytayapti. Boshidan aka. Shuga. Damla, nima deysiz Damla? Ay, qovoq ochib, chiroyli. Oldimda sizlar. Qilinadigan ish emas. Davay. Hey! Yeah.
to'g'rang. Zaqtuy.
Au! Au! Bitte rauf! Bo'layotgan voqealar haqida. Chestni bilaverding, nima bo'lsa ham. Yo'q, ya, zo'r. Zokir aka, o'yin qanday ketyapti, Zokir aka? O'yin yaxshimi? Mana qishlog'imiz faxrlari mana. Ha? Mo, mana nima bo'ldi? Mana qaror chachak qilgan. Kutyosim bilan ishqilaver. Ha, azim aka. Mayli, prium, prium! Asosiz prium! O'ziga! Qattiqroq! Ashka! Out! Out! Yo'q, hech qanaqa gap-so'z yo'q, hozir normal o'yin bo'lyapti. Thank you.
Priyom. Celep. Menuda korkusu başladı. Hani? Yeah.
İşledi, işledi, işledi. Meyli, meyli. Ay! Buradan Tıraylı. İyi. Buraya gel sen. Tekillet orada. Buraya kattı.